Toshkentdamiz. 2021-yilning ilk kunlari. O'zbekiston Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva bilan muloqotdamiz. Qator mavzular qatorida bu yili kutilayotgan prezident saylovlariga ham to'xtaldik. Xo'sh, ular qanchalik boshqacha bo'ladi? Haqiqatan o'rganib qolingan edi oldin qo'g'irchoq partiyalar, qo'g'irchoq nomzodlar degan gaplar. Lekin hozir nomzod bo'lishni o'zi ham bo'lmaydi. O'zi ham anaqa qiyin bo'lsa kerak, chunki umuman olganda xalqimiz o'zgargan, xalqni ongi, tafakkuri o'zgargan. Xalq o'zi shunda ham qo'yib qo'ymaydi. O'sha nomzodlarni so'roqqa tutadi. Nomzodlar nima beradi bizga degan albatta juda katta chig'irg'idan o'tishga to'g'ri keladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu saylovlarda juda ham qiziqarli bo'lsa kerak jarayon va prezidentimiz o'z murojaatnomalarida parlamentga qilgan murojaatnomalarida aytdilarki, saylovlar to'liq demokratik prinsiplarga to'liq javob beradigan saylovlar o'tkaziladi. Endi mana Senat raisi sifatida siz o'zingiz nimalarga alohida e'tibor berilishini xohlar edingiz mana shu jarayonda? Ya'ni oldingi saylovlarni bilasiz, u yerda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni, nomzodlar, debatlar nima boshqacha bo'lishi kerak? Boshqa mamlakatlarda daqa bo'lishini xohlashadi odamlar, o'sha chiqib bir-biri bilan urushishi, bir-biriga bahslashib, haligi boshqacha bir qo'pol harakatlar. U ham qiziq lekin. U ham qiziqdir, lekin biz o'zimizni, milliy qadriyatlarimizni, milliy urf-odatlarimizni, bir-birimizga bo'lgan hurmatni e'tiborga olgan holda menimcha albatta debatlar bo'lishi kerak. Men o'ylaymanki, ochiq-oshkoralik eng asosiy talab bo'lishi kerak. Hududlarga menimcha nomzodlar borib, hududlarda odamlar bilan ko'proq uchrashib, o'zini g'oyasini tushuntirib va ommaviy axborot vositalari ham juda ham faol bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bunga ommaviy axborot vositalarimiz ham tayyorgarlik ko'rish kerak. Birinchidan, bu siyosiy partiyalarga juda katta hozir mas'uliyat. Ular o'zini nomzodlarini ko'rsatish uchun qanday g'oyalarni olib chiqishadi, nomzod qanday g'oyalarni olib chiqadi, shuni ustida ishlash kerak. G'oyalar bir-birini takrorlamasligi kerak. Farqi bo'lishi kerak-ku, qaysi nomzodga odamlar nomzodga ovoz beradi-ku. Bitta u partiyani nimasi emas, bizda ko'proq odam nomzodga ovoz beradi. Ayniqsa davlat rahbarligi uchun. Ayniqsa davlat rahbarligi uchun. Shuning uchun bitta dashi bo'layotgan nomzod o'zini g'oyalarini menimcha mukammal o'ylab chiqish kerak. O'ylaganda ham odamlarning muammolaridan kelib chiqib, o'zini dasturini shakllantirish kerak. Va ikkinchidan, o'sha hududlarda ko'proq uchrashuvlar qilish kerak. Hududlar, odamlar